kesdinglar, hech kesilmadi-ku, o'tqilar. Kesmasdan qildik-da. Buni ko'rdingiz. Shakl ko'tardik-ku, shuni qo'ydik-ku, qo'ydik. Hozir buni eshityapsizmi? Yo'q. Sekin gapirsan eshityapsiz. Ishga ham tushdim уже. Eshitdingizmi? Minnatdormisiz? Voy, mingdan ming. Voy, shok etiga. Nima ishlaysiz? Qadr. 5 yildan ishlaysiz. Voy, ancha. Yoshingiz nechida edi? 33. Yo'q, 35. Yaqinlaringiz bilan gaplashib qolasizmi-da? Voy, eshitmasdanmi deydi. Voy, oppa eshitdi. Maşallah. Bemorimizni hafta nakasa qilganimizda stapedoplastik operatsiyasi, ya'ni ichkari quloqda o'rta quloq suyuklari qotib qolgan, uni olib o'rniga protez qo'yganmiz. Hozir bemorimizning holatlari ko'rib juda ham eshitlari yaxshi. Xursand va hozir ikkinchi quloqlarni qilamiz. Olib qo'ygan keyin faqat. Hozir sinab ko'rdim, maska bilan zo'rdan gapirib qo'yolmayman. Zo'r eshitishingiz. O'zim hayron qolyapman. 10 yil bo'ldi. Hamma doktorga bordim, ko'rdim. Mana Chilonzordagi Shavkat Shuhrat akalarga keldim oxiri. Operatsiya qildirdim. 2 haftadan so'ng polni yaxshi bo'ldi. Hozir eshitishim yaxshi. Xohlasa zo'r ishlarga tushdim. Bu eshitishim pastligi tufayli hech qayerga yura olmay qoldim, ko'chaga chiqa olmay qoldim, даже ishga ham chiqa olmay qoldim-da. Hozir hammasi zo'r. Eshitishda muammo bo'lsa, Shavkat akani, Shuhrat akani tavsiya beraman sizlarga. Qo'rqmanglar, mendeka bo'lib yurmanglar. 10 yil vaqtinglarni ketkizib, bekorga. Hammasi zo'r, rahmat. Kattakon Shavkat aka, Shuhrat aka, sizlarga minnatdorman. Alloh rozi bo'lsin sizlardan doim.